Oyim aytgan qiz sizmisiz? Ismim Mirfayoz. Mani ismim Mirfayoz. Ko'p gapirishni yoqtirmayman. Ko'p gapirishni yoqtirmayman. Ko'proq sizni eshitmoqchiman. O'zingiz haqingizda eshitishni xohlayman. Ismim Visola. O'qiyman. To'rtinchi kursda o'qiyman. Faqat bitta aybim bor-da. Voy, so'ra, so'ra, nima aybi bor ekan, so'ra. Qanaqa ayb, aka? Multfilm ko'rmasam uxlolmayman-da. Yum, yum, bir og'iz gapirsang, shuncha mehnatimga rozi emasman. Chida, Mirfayoz, chida. O'ldiraman. Voy, Bilasizmi, Visola, man ham yaxshi ko'raman multfilmlarni. Voy, rostdan. Ha, manga misol uchun Маша и Медведь yoqadi. Menga Vinni Pux yoqadi. Zo'r-ku. Bolali bo'lsak, ular bilan ham ko'ramiz. Oilaviy tomosha qilamiz. Xola, Ha, nima bo'ldi? To'yni harakatini qilavering.